Davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi qo'shinlarida Amir Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Ushbu hujjatga muvofiq har 2 yilda bir marta Amir Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasi tashkil etiladi. Qarorning mazmun-mohiyati va unda belgilangan vazifalar dastlabki sharhimizda. Bayroq davlat ramzlaridan biri, ulug'vor kuch va g'urur timsolidir. Buyuk bobokalonimiz Amir Temur ham o'z askarlarida yurt bayrog'iga nisbatan shunday bir muhabbatni tarbiyalay olgan ediki, dunyoning qariyb 3dan 2 qismi shu yalov ostida bir saltanatga birlashdi. Sohib Qur'onning harbiy san'ati, adolat arqonlari biz avlodlar uchun bebaho boylik bo'lib bugun ham xalqimizni ezgu maqsadlar sari ruhlantirmoqda. Davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi qo'shinlarida Amir Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham harbiy xizmatchilarning ongu qalbida vataniga, qasamyodiga va xizmat burchiga sodiqlik, martlik, jasorat, fidoilik va yuksak mahorat hamda harbiy sharaf tuyg'ularini yuksaltirish maqsadlariga qaratilgandir. Bugun yangi O'zbekistonni barpo etishda davlat va jamiyat barcha sohalari kabi mudofaa sohasida ham keng qamrovli islohotlar amalga oshirilmoqda. Mazkur musobaqani Mudofaa vazirligi qo'shinlarida joriy etilishi amalga oshirilayotgan islohotlarni mantiqiy davomi hisoblanadi. Prezident qarori qurolli kuchlar tarixida ulkan yangilik bo'ldi. Ishonch bilan ayta olamanki, Amir Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasi birinchi o'rinda mashaqqatli shu bilan birga sharafli xizmatni o'tayotgan barcha harbiy xizmatchilarni ma'naviy axloqiy sifatlarini, ularni professional tayyorgarligini oshishiga xizmat qiladi. Shu bilan birga ularda jangovar ruhni shakllantirishga zamin yaratadi. Shuningdek, harbiy okruglar, harbiy xizmatchilar o'rtasida sog'lom raqobat muhiti yaratiladi. Gapni ochig'i bundan juda quvonib ketdim. Bu juda yangilik bu mutlaqo. Amir Temurning jangovar bayrog'i uchun bo'ladigan harbiy okruglar o'rtasidagi mana shu harbiy musobaqalar hali juda ham avj olib ketadi. Bu butun askarlarimizni, yoshlarimizni ayniqsa ruhlantiradi. Men mana shunday bayroqni oldim. Mana shunga ega bo'ldim. Buning hammasi shu askarlarimizda vatanga bo'lgan mehr, muhabbatni, haqiqatda fidoilikni, chinakam fidoilikni, qahramonlikni namoyon qiladi. Qarorga muvofiq 2021 yildan boshlab Mudofaa vazirligi qo'shinlarida har 2 yilda bir marta Amir Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasi tashkil etiladi. Musobaqa jangovar shaylik va operativ tayyorgarlik, jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik, qo'shinlar xizmati, harbiy intizom holati, milliy qadriyatlar va milliy sport turlari yo'nalishlarida o'tkaziladi. Qaror mazmuniga ko'ra Mudofaa vazirligi harbiy okruglari o'rtasida sog'lom raqobat muhitida musobaqa o'tkaziladi. Musobaqani tashkil etish Mudofaa vazirligi qo'shinlarining jangovar shayligi va tayyorgarligini yangi bosqichga olib chiqadi. Har bir harbiy xizmatchidan ona vatanni sevishni, yuragidagi vatanga bo'lgan sadoqatni ko'rsatishi, kerak bo'lsa aziz jonini ayamaslikni talab etadi. Shaxsiy tarkibni bir maqsad yo'lida birlashtiradi. Musobaqa 2 bosqichda o'tkaziladi. Birinchi bosqich yil mobaynida okruglarning jangovar xizmat faoliyatini, jangovar shaylik, operativ, jangovar, ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik, qo'shinlar xizmati, harbiy intizom holatini 1 yillik tahlili orqali ball tizimida o'tkaziladi. Ikkinchi bosqichi amaliy qismida okrug harbiy xizmatchilari tomonidan tuzilgan jamoalar harbiy sport turlari hamda milliy qadriyatlar bo'yicha bellashadi. Harbiy sport turlarida asosan milliy sportlarimiz, milliy kurash, tosh ko'tarish, harbiy chavandozlik yo'nalishlari belgilangan, milliy qadriyatlar va tariximizni bilishda O'zbekiston Respublikasi milliy tarixi, Temur tuzuklarini bilish darajasi sinovdan o'tkaziladi. Ta'kidlash joizki, Amir Temur jangovar bayrog'i harbiy xizmatchilar uchun harbiy sharaf ramzi bo'lib, uni qo'liga kiritgan harbiy okrug qo'shinlarining jangovar shayligi va tayyorgarligi, harbiy xizmatchilarning mustahkam harbiy intizomi, ma'naviy, ma'rifiy yetukligi Amir Temur va boshqa buyuk ajdodlarimizga munosib voris ekanligi
harbiylarning asosiy ko'rsatkichi hisoblanadi. Oldinlar agar bizda harbiy xizmatchilarimiz kasb mutaxassis musobaqalari, kichik bo'linmalar orasida musobaqalar bo'lgan bo'lsa, mana shu qarordan keyin okrug butun shaxsiy tarkibi qo'shinlar bilan birgalikda hamda harbiy ma'muriy sektorlar bilan birgalikda yakdil bo'lib ushbu musobaqada ishtirok etadi va g'oliblar mana shu buyuk ajdodimiz Amur Temur bobomizning bayrog'iga sazovor bo'lamiz. Toshkent harbiy okrugi mana shu musobaqaga munosib tayyorgarlik ko'rish va mana shunda qatnashish, kelajakda g'olib bo'lish uchun tayyorgarlikni boshlab yubordik. Bunda albatta biz birinchi o'rinda butun shaxsiy tarkibga musobaqani yo'nalishlaridan kelib chiqib o'zimizga yo'l xaritalari tuzib oldik. Albatta biz mana shu musobaqada munosib ishtirok etib Amur Temur jangovar bayrog'ini qo'lga kiritishga harakat qilamiz va bor kuch g'ayratimizni safarbar etamiz. Mazkur qarorning ahamiyatli jihati shundaki, bunda harbiy okrugimiz qo'shinlarini yuqori jangovar shayligini saqlash, operativ, jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik tizimini yanada takomillashtirishga, okrug qo'shinlarida sog'lom raqobat va o'zaro musobaqa muhitini shakllantirishga, harbiy xizmatchilarda vatanga mehr va sadoqat tuyg'ularini hamda o'z kasbidan va milliy armiyamiz saflarida xizmat qilishidan g'ururlanish hissini kuchaytirishga erishiladi. Shuningdek, bugungi kunda dunyoning yetakchi davlatlari armiyalarining jamoalari o'rtasida o'tkazilayotgan xalqaro armiya o'yinlariga munosib mutaxassislarni tayyorlashga va eng asosiysi milliy va jangovar ruhni kuchaytirishga xizmat qiladi. Musobaqa g'olibi Amir Temur jangovar bayrog'i diplom bilan taqdirlanadi. Mukofot O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni tomonidan 14 yanvar Vatan himoyachilar kuni bayrami arafasida tantanali ravishda topshiriladi. Amur Temur jangovar bayrog'i yagona bo'lib 2 yilda bir marotaba o'sha g'olib bo'lgan okrugga diplom bilan birgalikda topshiriladi. Okrug keyingi musobaqagacha ushbu bayroqni o'zida saqlaydi. Bayroqni yagona nusxada ekanligi o'sha bayroqni qadrini oshiradi va uni qo'lga kiritish har bir okrug uchun sharaf ekanligini bildiradi. Ushbu qaror bilan Mudofaa vazirligida harbiy xizmatchilarni rag'batlantiriladigan tizimga ham o'zgartirish kiritildi. Endi bundan keyin harbiy xizmatchilar orasidan eng namunali, jismoniy tayyorgarligi baland, ma'naviy ma'rifiy tayyorgarligi baland, tartib intizomi bilan hammaga namuna bo'ladigan harbiy xizmatchi ushbu jangovar bayroq oldidan rasmga tushish, ya'ni yangi bir rag'batlantirish tizimi yaratiladi. Bunga ko'ra okrugdan eng namunali harbiy xizmatchini jangovar bayroq yonida suratga olib, harbiy xizmatchi to'g'risidagi ma'lumotlarni o'qigan maktablarga, mahallalarga yuborilib, uning namunali harbiy xizmatchi ekanligi targ'ib etiladi va yoshlarni undan o'rnak olishi va ular ham kelajakda vatanga, xalqiga xizmat qiladigan vatanparvar yoshlar bo'lib yetishiga asos bo'ladi. Bu Amur Temur bayrog'i biz harbiy xizmatchilarning tomirimizda oqayotgan qonimizni yanada jo'shqinroq qilib oqishga undaydi. Hamda hozirgi kunda yuqori qo'mondonlik oldida qo'yilgan vazifalar, biz harbiy xizmatchilar oldiga qo'yilgan vatan oldidagi muqaddas burchimizni ado etish uchun juda ham ulkan hamda sharafli mukofot bo'lib hisoblanadi. Bu bayroqni qo'lga kiritgan harbiy okrug har bitta harbiy xizmatchi uni oldida rasmiy suratga tushish marosimlarida ishtirok etadi. Bu rasmiy suratga tushish marosimlarida ishtirok etish har bir harbiy xizmatchining oliy va bir sharafli mukofoti hisoblanadi. Men ham Toshkent harbiy okrugi harbiy xizmatchisi sifatida Amur Temur bayrog'ini olib kelish uchun qo'limdan kelgancha safdoshlarim bilan birgalikda harakat qilamiz. Qaror bilan O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi qo'shinlarida Amir Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasini o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizom, shuningdek, Amir Temur jangovar bayrog'ining tavsifi, uni saqlash tartibi va ko'rinishi tasdiqlandi. Amir Temur jangovar bayrog'i ikki tomonlama mato, dasta va shokilali chiratma bog'ichdan iborat. Bayroqning matosi to'g'ri to'rtburchak shaklida, ko'k rangli shoyidan tayyorlanadi. Bayroqdagi ko'k rang hokimiyat, ulug'vorlik, qadr-qimmat, kuch-qudratni ifoda etadi. 8 qirrali yulduzlar xalqimizning birligi va hamjihatligi timsolidir. Bayroqning markazida kuch-qudrat ramzi bo'lgan sher hamda nur taratayotgan quyosh tasvirlanadi. Bayroq markazining quyi qismida sohibqiron Amir Temurning davlat, lashkarlar va fuqarolarning sadoqati va fidoiligi ila qudratlidir degan hikmatli so'zlari tillarang ipakda aks ettiriladi. Amir Temurni harbiy bayrog'i bu o'z davrida juda bir sharafli
maqomda bo'lgan Amir Temur bayrog'ini ham maxsus tayyorgarlikdan o'tgan harbiylar ko'tarib yurgan. Ya'ni bayroqdorlar. Nima uchun? Chunki har qanaqa vaziyatda ham Amir Temurning bayrog'i yuqori bo'lib turishi kerak bo'lgan. Xuddi shunday bu musobaqada Amir Temur jangovar bayrog'ini sohibiga aylangan har bir askar kelajakda vatan uchun kerak bo'lsa jonini bera oladigan bo'lishi kerak. Chunki Amir Temur bayrog'ini o'zini mas'uliyati bor. Buyuk ajdodimizni o'sha yengilmas ruhi bu bayroqda aks etib turadi. Va bu narsa har bir harbiy uchun chinakam bir g'urur ramzini, ifodasini beradi. Askari quvvatli yurt boy bo'lur. Quvvat esa yuksak aqliy salohiyat va jismoniy salomatlikni jam etadi. Amir Temur jangovar bayrog'i musobaqalarining o'tkazilishi vatan himoyasini muqaddas burch deb bilgan. Harbiy xizmatni taqdir qilgan mart o'g'lonlarni rag'batlantirish barobarida yoshlarimizda buyuk siymolarimizga hurmat va munosib voris bo'lishdek mas'uliyat hissini kamol toptirishga xizmat qiladi.